Tariximizda ijtihodning bosqichlari 3 ta. Asl mohiyati e'tiboridan esa 2 ta ekanini bildik. Birinchi, Qur'on va sunnatdan qoidalar keltirib chiqarish, ya'ni mutlaq ijtihod, mutlaq mujtahid tomonidan mazkur qoidalar asosida hukmlar chiqarish. İkinci, qoidalar asosida mazhab doirasidagi ijtihod, ya'ni hukmlar chiqarish. Ijtihodning shundan boshqa ko'rinishi yo'q. Demak, ijtihod Qur'on va sunnatdan qoidalar chiqarib, hukmlarni shu qoidalar asosida bino qilish yoki shu qoidalar asosida hukmlarni chiqarish ekan. Ushbu ikki bosqich o'rtasida unisini ham, bunisini ham qilgan zotlar bo'lishgan. Yuqorida aytib o'tilgan mutlaq mujtahidlar tabaqasi yashagan dastlabki 200 yillikni Qur'on va sunnatdan mutlaq ijtihod qilish bosqichi deb ataymiz. Keyingi 3-va 4-yuz yillikni nisbat ijtihodi, ya'ni mazhabga nisbat berish bosqichi deb nomlaymiz. Ushbu 2-chi bosqichdagi zotlar qoidalar asosida hukmlarni ishlab chiqqanlar. Shuningdek, ular Qur'on va sunnatdan ham qoidalar ishlab chiqishgan, ammo bu juda oz bo'lib 3 yoki 5%. 100dan 3 yoki 100dan 5 miqdorda bo'lgan. 3-chi bosqich esa 4-yuz yillikdan keyin qiyomatga qadar davom etadigan bosqich bo'lib, qoidalar asosida hukm chiqarish bosqichidir. Demak, ijtihod aslida 2 xil ekan: mutlaq ijtihod va mazhab ichidagi ijtihod. Biroq amaliy voqelikda 3 xil, ya'ni mutlaq ijtihod, nisbat ijtihodi va mazhab ichidagi ijtihod bo'lar ekan. Nisbat ijtihodi hukm chiqarishda asl qoidalarga tayanish bo'lib, 3-chi va 4-chi asr ulamolari qilgan ishning 95 yoki 90%idir. Bu ishlarning qolgan 3, 4 yoki 5% esa Qur'on va sunnatga murojaat qilib, qoidalar ishlab chiqish bosqichini to'ldirib qo'yishdan iborat bo'lgan. 4-chi asrdan keyin esa barcha ish mazhab doirasidagi ijtihodga aylangan. Shuning uchun ijtihod bosqichi 3 ta: mutlaq, nisbiy va mazhab doirasidagi ijtihodga ajratilyapti. Mazhab doirasidagi ijtihodning ham bir nechta tabaqalari bor. Endi mujtahidlarning vazifalariga qaytaylik. Avvalgi darsda mujtahidlarning 5 ta vazifasi borligini aytib o'tgan edik. Birinchisi istinbot, ya'ni qoidalarni ishlab chiqish. Ikkinchisi tahrij, ya'ni qoidalar asosida masalalarni chiqarish. Qoidaga asoslanmay turib masalani chiqarishning hech bir imkoni yo'q, chunki masala bevosita Qur'on va sunnatdan olinmaydi. To'g'ri, umuman olganda albatta Qur'on va sunnatdan olinadi, ammo bu borada biror qoidaga asoslaniladi. 3-chisi tarjih, 4-chisi tamyiz, 5-chisi taqrir. Biz hozir mujtahidlarning 3-chi vazifasi tarjih haqida so'z yuritamiz. Tarjih oldimizda turgan bir nechta qavl ichidan birini tanlab, qolganlarini tark qilish, ya'ni ularning ichidan birini ustun bilishdir. Tarjihning 2 yo'li bor. Birinchi yo'l bir nechta qavl ichidan birini Qur'on va sunnatga tayanib tanlab olish. Bugungi kundagi ko'pchilik shunday qiladi. Masalan, Hanafi mazhabining hukmi bilan Shofiy mazhabining hukmi kelib qolsa, yoki Hanafi mazhabida aytilgan 2 xil hukm kelib qolsa, bulardan birini olib, ikkinchisini tark qilishda Buxoriy yoki Muslimda kelgan hadisni dalil qilib keltirishni bunga misol bo'ladi. Aytilgan qavllar ichidan birini tarjih qilishda qo'llanilgan ushbu uslub to'g'rimi? Yo'q, to'g'ri emas. Nima uchun buni to'g'ri emas deyapmiz? Chunki oyat va hadisni tushunishda ularning u yoki bu ma'noga dalolat qilishida tayaniladigan bir asl qoida bo'lish kerak. Demak, oyatning yoki hadisning zohiriga qarab tarjih qilish joiz emas.